Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, ommaviy axborot vositalarining xodimlari. Bugungi matbuot anjumanimizda yana sizlar bilan uchrashib turganligimizdan xursandmiz va odatdagidek matbuot anjumanimiz O'zbekiston axborot agentligi hamda UzReport telekanallari bilan hamkorlikda jonli efirga uzatilyapti va bevosita bugungi matbuot anjumanimizda O'zbekiston Respublikasi O'zarxiv agentligi tomonidan inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yerida amalga oshirishga oid davlat dasturidan kelib chiqib, shu agentlik tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar yuzasidan sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. Demak, asosiy spikerlar bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Yusupov Ulug'bek Mirtolipovich, O'zarxiv agentligi direktori. Isayev Husan Nurullayevich, O'zarxiv agentligi direktori o'rinbosari. Hamda Aliyev Anvarjon Orifjonovich, O'zarxiv agentligi axborot xizmati rahbari. Ulug'bek aka, bugungi matbuot anjumanimizga xush kelibsizlar va bevosita bugun mana shu mavzu yuzasidan agar oladigan bo'lsak, so'nggi yillarda mana shu O'zarxiv agentligi faoliyati nuqtai nazaridan shu faoliyatida umuman ochiqlik, shaffoflik, umuman O'zarxivning demak so'nggi yillarda nimalar bilan shug'ullanayotganligi to'g'risida umuman ommaviy axborot vositalarida juda ko'plab xabarlar berib borilyapti va mana shuni ta'sirida demak keng jamoatchilikda mana shu O'zarxivning faoliyati bo'yicha juda katta bir fikrlar shakllandi. Demak, hozir kimni so'rasangiz mana shu O'zarxiv qanaqa bir faoliyat bilan shug'ullanadi desangiz, demak keng jamoatchilikda ma'lum bir fikrlar shakllanib bo'ldi. Endi Ulug'bek aka, so'z navbatini sizga bersam, mana shu O'zarxiv agentligini joriy yilning o'tgan davridagi eng muhim jihatlarga to'xtalib o'tsangizda, undan keyin mana ommaviy axborot vositalari xodimlarida savollar tug'ilsa, savollarga navbat beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli matbuot anjumani ishtirokchilari, hurmatli yurtdoshlar. Umuman olganda xabaringiz bor, O'zarxiv agentligi tomonidan har chorak yakunlari bo'yicha mana shunday formatda matbuot anjumani tashkil etib boriladi va mana birinchi chorak yakunlari bo'yicha ham biz aynan birinchi chorakda amalga oshirilgan ishlar bo'yicha ma'lumot bergan edik va bugun biz birinchi yarim yillik bo'yicha sizga qisqacha ma'lumotni berib o'tsak-da, keyin savol-javobga o'tsak to'g'riroq bo'ladi, chunki batafsil ma'lumotlar, raqamlar barchasi ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda e'lon qilingan. Shuning uchun ruxsatingizlar bilan ma'lumot berib o'tadigan bo'lsak, xabaringiz bor, aynan mana shu yil uchun hurmatli prezidentimiz tomonidan belgilab berilgan asosiy vazifalardan kelib chiqib, O'zarxiv agentligi ham aynan mana shu yilda bajarishi lozim bo'lgan eng ustuvor vazifalarni belgilab olgan edi. Va aynan ko'rsatkichlar ham ushbu vazifalardan kelib chiqib ham tasdiqlangan edi. Bu jami 21 ta ko'rsatkichimiz bo'ladigan bo'lsa, mana shu 21 ta ko'rsatkichimizni barchasi birinchi yarim yillik bo'yicha rejamiz to'liq bajarildi va shundan 19 tasi ortig'i bilan bajarilgan. Va alarda ular bilan tanishtiradigan bo'lsak, xabaringiz bor, bizdagi hujjatlar doimiy ravishda raqamlashtirib boriladi. Bu tendensiya jadallashtirish bo'yicha ham biz yil boshida ham aytib o'tgandik, asosiy vazifa etib belgilanganligimizda mana biz birinchi yarim yilligiga kelib jami 7.971.000 kadr qog'ozdagi arxiv hujjatlarini raqamlashtirishga erishdik. Va bulardan tashqari 164 ta kino, 12 ming surat va 180 hisob birligidagi ovozli hujjatlarni ham raqamlashtirishga erishganmiz. Va shuningdek, biz 138-chi son prezidentimizni qarorlariga asosan yerga egalik huquqini beruvchi arxiv hujjatlarini ham raqamlashtirishini boshlagan edik yil boshidan boshlab va bu jarayon mana haligacha to'xtagani yo'q va biz yil boshida aytib o'tgan edik, jami 460 mingta mana shu yerga egalik huquqini beruvchi hujjatlar aniqlanganligi haqida aytib o'tgan edik va biz mana hisobot davrida 287 mingtasini biz raqamlashtirishga erishdik. Va yil oxirigacha mana shu biz yuqorida qayd etib o'tilgan arxiv hujjatlarining deyarli 100%ini to'liq raqamlashtiramiz va bu hujjatlar shunchaki arxivni o'zida raqamlashtirilgan holda saqlanib qolmay, balki hududlardagi sektor rahbarlariga ham biz taqdim etamiz. Hozirgi kunda mana 175 ming da mana shu arxiv hujjatlarining raqamlashtirilgan bazasi mana shu sektor rahbarlariga taqdim etilgan. Bu nima beradi? Ya'ni fuqarolarimizni arxiv yurishlari yoki bo'lmasa yerga egalik huquqini olish uchun o'zlarini ovoragarchiliklarini olib kelmaslik uchun mana shu qaror ijrosi natijasida bu ishlar amalga oshirilmoqda. Va biz bu jarayonni to'xtatmaymiz, chunki
xabaringiz bor, biz yagona baza yaratganmiz. Ushbu elektron baza orqali biz fuqarolarimizga ham xizmat ko'rsatamiz onlayn ravishda. Bu hujjatlar to'liq raqamlashtirilgandan so'ng biz albatta ularni fuqarolarimizga ochiq turdagi mana shu baza sifatida ham foydalanish uchun imkoniyatlarni yaratib beramiz. Yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak, endi hujjatlar raqamlashtiriladi. Axborot texnologiyalarini biz joriy qilish davrida ham bir narsaga e'tiborni qaratishimiz kerak, axborot xavfsizligiga. Mana bugungi kundagi jahondagi bo'layotgan mana shunday turli xil mana voqealarni ham ko'ryapsiz, bu yerdagi axborot xavfsizligi juda ham birinchi o'ringa chiqib bormoqda. Mana shu maqsadida ham biz mana bir nechta axborot tizimlarini tashkil, ya'ni etganimizdan so'ng bizdagi axborot siyosati, bugungi kundagi mavjud axborot siyosati, axborot xavfsizligi siyosati, ya'ni shunday bir talabga javob berish kerakki, juda ham katta bir talablar qo'yildi bu axborot xavfsizligi siyosatimizga. Shundan kelib chiqqan holda biz axborot xavfsizligi siyosatimizni qayta ishlab chiqdik va buni bugungi kunda kelishuv jarayonida va bir necha oylardan so'ng mana shu yangi bo'lgan axborot xavfsizligi siyosatimizda ham tasdiqlaymiz. Va buni biz barcha arxivlarimiz mana shu axborot xavfsizligi siyosatida ishlashga o'tishadi. Bulardan tashqari fuqarolarimiz tomonidan ham so'rovlar bo'lib o'tadi. Xabaringiz bor bundan ham va mana hisobot davrida biz ijtimoiy huquqiy mazmundagi so'rovlar bo'yicha aytadigan bo'lsak, bu jami 140 mingdan ortiq so'rovlar arxivlarga kelib tushdi. Bu so'rovlarning barchasi onlayn ravishda, ya'ni davlat xizmatlari markazlari va yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali arxivlarimizga kelib tushgan va javoblar ham to'liq onlayn ravishda berilgan. Xizmat turlarimizni biz aytib o'tgan edik, to'liq raqamlashtiramiz deb bunga ham biz erishdik. Ya'ni fuqarolarimiz tomonidan arxivlarga bo'lgan talab eng yuqori bo'lgan xizmatlarimiz to'liq onlayn ko'rinishga o'tkazilgan. Mana oxirgi xizmat turimiz bu davlat arxivlaridagi o'quv zallariga kirish bo'yicha ruxsatnomani onlayn ravishda o'tkazganmiz. Bugungi kunda fuqarolarimiz mana shu ruxsatnomani ham onlayn olishlari mumkin. Bulardan tashqari mavzuli so'rovlar, oliy va o'quv yurtida o'qiganlik to'g'risidagi ma'lumotnomani olish bo'yicha, yaroqsiz holatga kelgan mehnat daftarchalari bo'yicha ham ma'lumotlarni olishlari va mavzuli so'rovlarni ham mana shu arxivlarga onlayn ravishda yuborish imkoniyatiga egalar. Bulardan tashqari fuqarolar tomonidan ham murojaatlar bo'lib o'tadi. Jami hisobot davrida 1694 ta murojaat kelib tushgan va bir narsani ham aytib o'tishimiz kerak, o'tgan yilgi hisobot davriga nisbatan bu murojaatlar 50%ga qisqargan. Bu yaxshi ko'rsatkich. Bu albatta nimadan, ya'ni xizmatlarni to'liq onlayn ravishga o'tkazilganligidan kelib chiqmoqda. Biz albatta bu yo'nalishda yana ishlaymiz va qolgan xizmat turlarimizni ham mana shu raqamlashtirish orqali to'liq onlaynga o'tkazishga biz albatta barcha kuchimizni safarbar etamiz. Davlat nazorati bo'yicha ham bir nechta ko'rsatkichlarimiz bor, ya'ni mana shu hisobot davrida biz jami 137 ta vazirlik va tashkilotlarni davlat nazoratidan o'tkazdik va ularning barchasiga aniqlangan kamchilik va holatlar bo'yicha taqdimnomalar taqdim etganmiz va ulardan bittasiga, ya'ni jinoyat alomatlari aniqlanganligi sababli Bosh prokuraturaga biz tegishli hujjatlarni yuborganmiz. Bulardan tashqari joriy yilda birinchi yarim yilligida konferensiya, 7 ta, 14 ta seminar va turli xil davra suhbatlarini ham o'tkazganmiz va idoraviy arxivchilarga ham bu ularni qiziqtirgan savollari yoki bo'lmasa boshqa bir masalalar bo'yicha ham tushuntirish ishlari amalga oshirilgan. Xalqaro munosabatlarga to'xtaladigan bo'lsak, mana shu joriy yil 21 iyun kunida Ozarbayjon Respublikasi Milliy arxivi boshqarmasi bilan UzArxiv agentligi o'rtasida arxiv ishi sohasi bo'yicha hamkorlik bitimi imzolandi. Mana shu bitim doirasida endilikda biz Ozarbayjondagi Milliy arxiv fondlarida O'zbekistonga tegishli bo'lgan arxiv hujjatlarini nusxalarini olib kelishga albatta erishamiz. Bu bo'yicha hozir mana ishlar boshlangan mana shu hujjat asosida va kelajakda bizni o'sha tarixchilarimiz, olimchilarimiz va tadqiqotchilarimiz aynan mana shu arxivga tashrif buyurmasdan O'zbekistonda turib u yerdagi fondlar bilan ya'ni elektron nusxalaridan foydalanishlari mumkin bo'ladi. Bulardan tashqari hisobot davrida arxivlarimizga Rossiya Federatsiyasi, Qozog'iston, Qirg'iziston, Polsha, Avstriya, Isroil, AQSh, Buyuk Britaniya, Fransiya va Kanada davlatlaridan ham foydalanuvchilari tashrif buyurgan va ular turli xil izlanishlar olib borganlar.
Yana bir narsani ham aytib o'tishimiz kerak. Biz mana shu o'tgan safargi matbuot anjumanimizda aytib o'tgan edik. Al-Aqso majmuasidagi kutubxonasining fondidan biz shu o'zimizni allomalarimizga tegishli bo'lgan, ya'ni shu Al-Buxoriy va At-Termiziyga tegishli bo'lgan qo'lyozmalarni aniqlanganligimiz haqida va ulardan bir nechtasini olib kelganligimiz haqida ma'lum qilgan edik va mana kuni kecha o'tgan hafta biz mana shu Al-Aqso majmuasining kutubxonasidan yana juda ham bir noyob bo'lgan qo'lyozmalarni nusxasini olishga erishdik. Ular mana 46 ta qo'lyozmani biz qo'lga kiritdik. Nusxasini. Va bu nusxalar hozir Islom sivilizatsiyasi markaziga taqdim etilgan va O'zbekiston Milliy arxiviga taqdim etilgan. Bugungi kunda agarda qiziquvchilar, izlanuvchilar, olimlarimiz yoki tarixchilarimiz agarda shu qo'lyozmalarga qiziqish bildiradigan bo'lsa, marhamat bemalol O'zbekiston Milliy arxiviga tashrif buyurib, ushbu nusxalardan foydalanishlar mumkin bo'ladi. Qo'lyozmalarning eng tarixiy sanalari bu 10-asrdan boshlanadi. Juda ham qadimiy, noyob qo'lyozmalar hisoblanadi bu. Bulardan tashqari, demak, biz yana rejamiz bo'yicha boshqa markaziy Osiyo davlatlari bilan ham o'zaro hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'yish taraddudidamiz. Ya'ni mana hozirgi bir necha haftadan keyin biz mana Qirg'iziston Respublikasi arxivlari bilan ham aloqa o'rnatish rejamizda bor va ular bilan ham biz kelishuv memorandumini imzolash vaqtidamiz bugungi kunda. Shuning uchun biz albatta bundan keyin ham boshqa bir davlatlar bilan ham hamkorlikni yanada kuchaytirish bo'yicha bir qancha ishlarni amalga oshiramiz. Rahmat. Rahmat Ulug'bek aka. Endi xalqaro hamkorlik doirasida deganingizga yaqinda, menimcha adashmasam, Qozog'iston Respublikasida ham bir guruh delegatsiya a'zolari bo'lib kelishdi. O'zarxiv agentligi mas'ullari Qozog'iston Respublikasida. Anvarjon, shu yerda ham biz sizni ko'rdik, juda ko'p materiallar berdingiz. Ularni o'zarxivlari faoliyati bilan tanishtirdingiz. Shu to'g'rida ham bir ikki ovoz tomoshabinlarimizga ma'lumot berib o'taylik. Mana shu Qozog'istonga safar yuzasidan. Rahmat savol uchun. Darhaqiqat, mana shu yarim yillikda Qozog'iston Respublikasiga O'zbekistondan ikkita delegatsiya bordi. Birinchi delegatsiya bu mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlaridagi arxiv xodimlari uchun tashkil etilgan yozgi arxivchilar maktabida ishtirok etildi. Bu yerda ham ma'ruzachi sifatida, ham tinglovchi sifatida xodimlar ishtirok etdi. U demak, xizmat safari 5 kun bo'lgan bo'lsa, ikkinchi safarimiz kuni kecha bo'lib o'tdi. O'zarxiv agentligi direktori Ulug'bek Yusup boshchiligi O'zbekiston delegatsiyasi vakillari mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlarining arxiv idoralari rahbarlarining maslahat kengashi 18-chi yig'ilishida ishtirok etishdi va bu yerda demak barcha mamlakatlar o'zlaridagi arxiv ishiga doir bo'lgan islohotlarni taqdim etishi bilan birgalikda O'zarxiv agentligi rahbari ham O'zbekistonda arxiv ishi va ish yuritishni rivojlantirishga doir bo'lgan olib borilgan islohotlar, joriy etilgan elektron tizimlar va kelgusidagi istiqbolli rejalarni taqdim etdi va shu bilan birgalikda Qozog'istondagi tajriba o'rganildi. U yerdagi markaziy davlat arxivlariga Qozog'iston prezidenti arxiviga tashrif buyurib, demak, u yerdagi arxiv hujjatlarini saqlanishiga yaratilgan shart-sharoitlar, joriy etilgan elektron tizimlar bilan tanishlar ekan. Umuman maslahat kengashini yakuniy qaroriga ko'ra, ya'ni 2023 yilda maslahat kengashini 19-chi navbatdagi yig'ilishi O'zbekistonda Samarqand shahrida sentyabr oyida o'tkazilishiga qaror qilindi va O'zarxiv agentligi direktori Ulug'bek Yusupov shu kundan boshlab, demak, kelgusi yig'ilish o'tkazilgunga qadarli maslahat kengashi raisligiga saylandi. Rahmat. Albatta, bu ham bir katta ishonch, katta bu ham bir mas'uliyat. Endi mana ijtimoiy tarmoqdan savollar kelyapti. Umuman mana shu bugungi belgilangan mavzu yuzasidan davlat arxivlari saqlanayotgan arxiv hujjatlarining ko'pligini inobatga olib, endi bunga qisman baribir javob berib o'tdik, endi yana bir kengroq javob berishimiz kerak ekan. Davlat arxivlari saqlanayotgan arxiv hujjatlarining ko'pligini inobatga olib, arxiv hujjatlarining nusxasini yaratish ishlarini jadallashtirish bo'yicha yana qanday choralar ko'rilyapti? Ikkinchisi, hujjatlarni raqamlashtirish jarayonida qanday skaner uskunalari va dasturiy mahsulotlardan foydalanilmoqda, deyapti. Shu ikkalasiga javob berib o'taylik, marhamat. Rahmat. Albatta, bu o'sha yuqorida ham aytib o'tdik, arxivlarimiz oldidagi eng asosiy vazifalardan biri bu.
Ya'ni eng asosiy ish turlaridan biri bu raqamlashtirish. Va bu ish turini biz jadallashtirish uchun mana bugungi kunda aytib o'tdik, skaner nusxalarini ham, ya'ni ikkinchi savollarga ham bu javob bo'ladi, ya'ni skaner nusxalarini tezkor variantlarini biz xarid qilishga hozir harakat qilmoqdamiz. Ya'ni bu skaner nusxalarini yaratishga, jadallashtirishga eng avvalo mana shu bu yerdagi texnika vositalarini zamonaviysi bilan almashtirish o'tadi albatta. Yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak, avvallari mana shu raqamli hujjatlar arxivlar tomonidan faqatgina o'zlarida raqamlashtirib, o'zlarida saqlanadi. Mana endi biz aynan mana shu raqamlashtirilgan hujjatlar uchun alohida bir axborot tizimini ishlab chiqdik va ushbu axborot tizimi yagona saqlovni tashkil etadi, ya'ni yordam beradi bu saqloviga. Bu bulardan tashqari foydalanish qismi ham bo'ladi. Foydalanuvchilarimiz endi arxiv skaner nusxalarini olmaydilar, balki bitta tizim orqali ushbu nusxalarni olish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Va shuningdek biz aytib o'tishimiz mumkin, bu borada muammolar bor albatta, chunki mana shtat masalasiga borib taqiladi. Shuning uchun biz nima qildik? Hujjatlarni raqamlashtirish jarayoniga biz ba'zi bir ish turlarini qisqartirish hisobiga ko'pgina xodimlarimizni mana shu jarayonga jalb etganmiz. Nimaga? Chunki biz birinchi bo'lib bu elektron bazani yaratib olganimizdan so'ng boshqa barcha jarayonlarimizga bu raqamlashtirish jarayoni o'zini ijobiy ta'sirini ko'rsatadi. Va ikkinchi savollarga ham aytib o'tadigan bo'lsak, bugungi kunda arxivlar tomonidan mana shu SnapScan rusumidagi skanerlar hozir ko'proq foydalaniladi. Nimaga? Chunki bu hozirda bizdagi ko'proq hududlarimizdagi arxiv hujjatlarining formati bu ATOR formatdagi hujjatlar. O'shaning uchun bu skaner vositasini ko'proq foydalanadi. Lekin milliy arxivlarimiz tomonidan esa bu annual formatdagi hujjatlar u yerda borligi uchun biz undan boshqa shu book scanner yoki boshqa bir turdagi skanerlardan foydalanamiz. Rahmat. Endi Ulug'bek, yana bir savol kelib tushibdi. UzArxiv agentligining hududiy boshqarmalari, tumanlardagi bo'limlar to'g'risida ham ma'lumot berib o'tsalaringiz. Chunki bu qilinayotgan ishlar respublika miqyosidagi, lekin hududlardagi holat qanday? Umuman hududlarda faoliyat ko'rsatgan UzArxiv agentligining boshqarmalari, tumanlardagi bo'limlarini bugun moddiy texnik bazasi holat to'g'risida ham bir ma'lumot berib o'tsangiz degan savol kelib, shunga javob berib o'taylik. Rahmat. Demak, UzArxiv agentligining tizimida bugungi kunda 14 ta hududiy boshqarmalari mavjud va ularning tizimida esa jami 200 dan ortiq davlat arxivlari bor hududlarimizda. U yerdagi, demak, hududdagi arxivlarimiz ham ikki turga bo'linadi. Ya'ni ular doimiy tusdagi hujjatlarni saqlovchi alohida davlat arxivlarimiz mavjud va shaxsiy tarkibga oid bo'lgan hujjatlarni saqlovchi alohida davlat arxivlarimiz mavjud. Bu arxivlarimiz, demak, tuman darajasigacha yetib borgan, ya'ni tumanlarda ham bizni davlat arxivlarimiz bor. Ularning moddiy texnik bazasiga agar keladigan bo'lsak, albatta bu bizdagi, ya'ni hurmatli prezidentimiz tomonidan 2019-yilda qabul qilingan qarorga asosan bizda arxiv ishi sohasini rivojlantirishga mo'ljallangan rivojlanish dasturimiz bor. Mana shu dasturga asosan biz arxivlarimizni bosqichma-bosqich moddiy texnika bazasini rivojlantirib bormoqdamiz. Agarda misol tariqasida aytadigan bo'lsak, mana o'tgan yili 6 ta davlat arxivini yangi binosini topshirishga erishdik. Mana shu yarim yillikni o'zida esa biz mana 4 ta davlat arxivini yangi binosini foydalanishga topshirdik. Va bulardan tashqari hozir mana arxivlarimizni o'sha yuqorida aytib o'tganimizdek skaner vositalari bilan va bulardan tashqari kompyuter, zamonaviy kompyuter vositalari bilan ham ta'minlab bormoqdamiz. Nimaga? Chunki bizdagi aytib o'tganimdek arxivlarimiz tomonidan fuqarolarga ko'rsatiladigan barcha xizmat turlari raqamlashtirilgan, onlayn ravishda qabul qilinadi. Shuning uchun biz mana shu arxivlarimizni kompyuter, ya'ni zamonaviy kompyuter bilan ta'minlashga biz majburmiz. Va bulardan tashqari faqatgina bu jihozlarni o'zi bo'lmaydi. Ya'ni onlayn ravishda xizmat ko'rsatganimizdan so'ng tezkor internet ham bizga kerak bo'ladi. Mana shu internet bilan ham biz mana o'tgan yili barcha, ya'ni 100% arxivlarimizni to'liq internet bilan ta'minladik. Va hozirgi kunda, ya'ni bugungi kun holatida mana shu arxivlarimizdan 60% optik tolali shu internetga tizimiga ulangan va bugungi yil oxirigacha biz qolgan arxivlarimizda ham tezkor mana shu optik tolaliga ulashga erishamiz.
Rahmat. Endi Ulug'bek yana bir savol keldi. Shu o'tgan yarim yillikda 7.9 million kadastr hujjatlari raqamlashtirilgan deb aytib o'tildi. Shu kungacha o'zi umumiy qanchasini raqamlashtirishga erishildi? degan savol keldi. Albatta, bu raqamlar bizda ham olib boriladi. Faqatgina biz kadastrga yoki yerga egalik huquqini beruvchi hujjatlarni o'zigina biz raqamlashtirib qolmaymiz. Ya'ni bizda yana Milliy arxiv fondi ham bor. Ya'ni ular o'ta noyob, o'ta qimmatli hujjatlarimiz ham bor. Ya'ni milliy arxivlarimizda hozirgi kunda saqlanayotgan eng qadimiy hujjatlarimiz bu 9-asrdan boshlanadi. Buni barchamiz bilamiz va biz raqamlashtirish jarayonini aynan mana shu qadimiy hujjatlar, noyob hujjatlarni raqamlashtirishdan boshlaganmiz. Va bugungi kungi holatiga o'ta qimmatli hujjatlarimizni soniga nisbatan biz 41%ni raqamlashtirib bo'ldik. Lekin aytib o'chim kerak, o'sish sur'atimiz juda ham yuqori deb ayta olmaymiz. Bu chunki bilasiz, arxivlarga har kunda hujjatlar kelib tushadi, qog'oz hujjatlar. Bularning soni oshgan sari bu ko'rsatkichimiz doimo pasayib boradi. Lekin biz mana aytib o'tganimizdek, birinchi tanlovimiz, ya'ni fuqarolarimiz qaysi hujjatlardan, qaysi turdagi hujjatlardan ko'proq foydalanishyapti. Aynan mana shu hujjatlarni biz raqamlashtirishda jadallashtirishdan oldimizga birinchi vazifa qilib qo'yganmiz. Rahmat javob uchun. Yana ijtimoiy tarmoqlardagi bitta savol, o'tgan matbuot anjumanlarida raqamlashtirilgan hujjatlarni yagona saqlovchi ta'minlash tizimi ishga tushirilganligi haqida ma'lumot berilgan edi. Hozirda ushbu tizimga ma'lumotlarni kiritish ishlari qanday amalga oshirilyapti? Rahmat. Albatta, bu tizimni biz ishga tushirdik. Bugungi kunda mana birinchi chorak yakunida ham biz aytib o'tgan edik, ya'ni ushbu tizim test ravishda hozir ishlayapti deb. Mana bugungi kunda bu tizim to'liq ish faoliyatini boshlagan va aynan biz yuqorida aytib o'tganimdek, barcha arxivlardagi fondlar, ro'yxatlar va hujjatlar saqlov birliklaridagi ma'lumotlarni biz mana shu portalda ya'ni yig'moqdamiz deb aytib o'tgan edik. Va mana hozir agarda aniq raqamlar haqida aytadigan bo'lsak, aynan mana shu 1-iyul holatiga ko'ra ushbu tizimda biz 44 mingdan ziyod fondni kiritishga erishganmiz va 31 ming ro'yxat aynan mana shu tizimda mavjud bugungi kunda. Bizning foydalanuvchilarimiz fondlar bo'yicha ma'lumotni ham mana shu tizimdan foydalanishlari mumkin. Ya'ni bu demak doc.archive.uz va y.archive.uz veb-saytiga joylashtirilgan. Mana shu veb-saytlarga tashrif buyurgan holda o'zlari qiziqtirgan fondlar bo'yicha ma'lumotlarni olishlari mumkin. Rahmat Ulug'bek aka, yana bir muhim savol keldi. Yaqinda Adliya vaziri Davletov yaqin yillarda pensiyaga chiqish pensiya yoshiga yetgandan keyin avtomatik tarzda amalga oshiriladi deb aytgan edi. Bunday jarayonda o'z arxiv agentligining ishtiroki qanday bo'ladi? Shu haqida ma'lumot berib o'tsalaringiz, deyaptilar. Toshkent shahridan Shuhrat Mirzayev degan yurtdoshimiz. Rahmat. Albatta, bu jarayon allaqachon boshlangan. Ya'ni xabaringiz bor, nafaqaga chiqayotganda fuqarolarimiz xohlaydilarmi yo'qmi? Albatta, arxivga murojaat qilishar edi. Mana shundan kelib chiqqan holda ham arxivlar mana shu yo'nalishdagi barcha xizmatlarini onlayn ravishga o'tkazgan edi. Endilikda mana shu prezidentimiz tomonidan ham qabul qilingan qarorda aytib o'tilgan edi, ya'ni 1-iyuldan boshlab fuqarolar bitta pasporti bilan pensiyaga chiqa oladi degan imkoniyat ham bor edi. Biz shundan kelib chiqqan holda bizdagi tizimlarimizni barcha davlat organlari bilan bog'laganmiz, ya'ni integratsiya qilganmiz. Bugungi kunda mana pensiya jamg'armasi bo'linmalari bilan, mehnat bo'linmalari bilan bizdagi o'sha idoraviy bog'lanish bor, ya'ni integratsiya qilingan va ular tomonidan hozir istalgan fuqaroning istalgan ma'lumotlari so'rab olinishi mumkin elektron ravishda. Fuqarolarimiz ham arxivga kelib o'tirmaydilar va o'sha davlat organlari bemalol bizdan to'g'ridan to'g'ri so'rab olish imkoniyatiga egalar. Va yana bir ma'lumot o'rnida aytib o'chim kerak, mana biz kuni kecha bu ishni ham yakunladik. Prokuratura organlari va ichki ishlar organlari bilan ham mana shu bizdagi tizimlarimiz integratsiya qilinib bog'landi va bugungi kunda aynan mana shu organlar tomonidan ham zarur bo'lgan arxiv hujjatlari bo'yicha ma'lumotlar onlayn ravishda, elektron ravishda olishlari mumkin bo'ladi.
Rahmat. Endi Ulug'bek aka yuqorida mana shu UzArxivda xalqaro aloqalar yuzasidan ma'lumotlarni berib o'tdingiz-da. Mana Qozog'iston Respublikasida, Qirg'izistonda umuman xalqaro tajribada, mana xalqaro mana safarlarda bo'layapsizlar. Xalqaro tajribani o'rganyapsizlar. Mana shu xorijiy tajriba bilan solishtirganda umuman UzArxivda faoliyati bugun qanchalik jahon standartlariga jahon me'yorlariga javob beradi va nimalar qilish kerak? Ulardan bizni qandaydir bir farqlaydigan jihatimiz bormi, ustun jihatimiz bormi yoki e'tiborimizdan chetda qolayotgan masalalar bormi? Shularni bir muqoyasa qilganda qanday fikrlar aytish mumkin? Albatta, biz xalqaro aloqalarni o'rnatganimizning asosiy mezoni ham shu, ya'ni biz xalqaro miqyosida arxiv ishi sohasi bo'yicha nimalar bo'lyapti? Bizdagi holat qanaqa? Biz to'g'ri ketyapmizmi? Biz yana nima qilishimiz kerak degan savollarni biz doimo kuzatuvlar jarayonida bu savollarga javob topamiz. Agarda biz qo'shnilarimiz bilan solishtiradigan bo'lsak, umuman olganda biz mana ma'lumot berib o'tdik, MDH davlatlari bilan har yili biz o'sha arxiv idoralari rahbarlari bilan yig'ilib maslahatlashuv kengashini o'tkazamiz. Bu yilgi maslahatlashuv kengashida ham har bir davlat o'zidagi bo'layotgan o'sha yangiliklar, islohotlar haqida ma'lumot berishadi. Umuman olganda bizdagi bugungi kundagi raqamlashtirish, ya'ni raqamlashtirilgan xizmatlarimiz soni bo'yicha O'zbekiston hozirda ilgarilab ketgan. Bu bo'yicha bemalol ochiqdan ochiq aytishimiz mumkin. Chunki mana arxivlarimiz tomonidan hozir raqamlashtirilgan xizmat turlarimiz 8 dan oshdi. 8 turdagi, ya'ni bu barchasi faqatgina fuqarolar tomonidan foydalanadigan xizmatlar. Ular hozir arxiv yurishmaydi. Yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak, bu barcha dunyodagi arxivlar oldida turgan muammo, ya'ni joy muammosi. Bu hamma arxivda bo'ladi. Bu bo'yicha ham bizda, demak, oldindan shu aytib o'tganimdek, 2019-yilda prezidentimiz aniq qilib belgilab berganlar, qaysi yil, qaysi hududda qaysi arxiv quriladi. Qaysi arxiv yoki modernizatsiya qilinadi degan savolga javobimiz bor. Bu bo'yicha ham biz o'sha reja bo'yicha ketyapmiz. To'g'ri, ba'zi bir hududlarimizda muammolar bor, uni inkor etib bo'lmaydi, chunki ba'zi tumanlarimizda ham arxivlarning moddiy texnik bazasi hali talabga javob bermaydiganlari ham bor. Lekin ular bo'yicha ham biz mana o'sha mahalliy hokimliklar tomonidan yordami bilan mahalliy byudjetdan ajratilgan pullar evaziga ham ularni hozir mana rekonstruksiya qilyapmiz, qo'shimcha saqlov xonalar taqdim quryapmiz va mana hozirgi qurilish jarayonida ham aytib o'tib ketishim kerak, biz hozir stelajlarni ham mobil stelajlarga almashtirish bo'yicha ham jarayonlarni boshlaganmiz. Umuman olganda qisqa qilib aytadigan bo'lsak, holatimiz yomon emas. Ya'ni biz doimiy kuzatuvdamiz, kuzatib boramiz. Hattoki mana biz xorijdagi o'sha do'stlarimizning ham tajribalarini o'rganamiz, bizdagi tajribalarni ham ular o'rganishadi. Rahmat. Endi Ulug'bek aka yana bir savol kelib chiqdi. Mana shu xolaymizmi yo'q, balki har bir o'tgan kunimiz bir tarixda, har bir o'tgan kunimiz bir arxiv. Mana shu sobiq ittifoq davrida qanchadan qancha o'sha avvalgi o'sha kolxoz raislari deymiz, raykom sekretarlari, misol uchun qanchadan qancha odamlar shu nohaq qatag'onga uchragan, qamalgan, nechtasi olamdan o'tib ketgan va bularni juda ko'p qismi shu prezidentimizni tashabbuslari bilan oqlangan. Mana shular bo'yicha ham mana shu UzArxiv agentligida hududiy filiallarda ma'lumotlar bormi? Agar ma'lumotlar bo'lsa, ularni qamrovi qanday degan bir savol ham kelib chiqdi. Shunga ham bir javob berib o'taylik. Rahmat. Bu jarayon albatta biz mana o'tgan yildan boshladik. Haqiqatan mana prezidentimiz tomonidan qabul qilingan hujjatga asosan bu shu kunga qadar yo'q edi bu jarayonlar. Shaxsan men o'zim ham ba'zi tadqiqotchilar, arxivga tashrif buyurgan tadqiqotchilar bilan ham suhbat olib borganman. Ular juda ham quvonishgan bu bo'yicha. Ya'ni arxivlarimiz o'tgan yilda to'liq to'liq holatda ishladi. Ya'ni bizning o'quv zallarimizda hattoki joylar yetishmadi. Chunki u hujjatlar ochib berildi fuqarolarimizga, hattoki fuqarolarning o'zi, tarixchilarimiz, olimlarimiz kelib, aynan mana shu qatag'on qilingan shaxslar bo'yicha ma'lumotni yig'ishdi. Va xabaringiz bor, mana o'tgan yili bir nechta o'sha qatag'on qurbonlarini, hattoki shu quloq qilingan yoki boshqa bir fuqarolar oqlandi, sud orqali oqlandi. Bu juda ham yaxshi jarayon va bu to'xtab qolgani yo'q. Bugungi kunda mana arxivlarimizga tashrif buyuradigan bir qancha shu o'sha oladigan bo'lsa 20% shu tadqiqotchilarimiz mana shu mavzuda ishlashadi. Hattoki hozir mana bizning tajribamizdan kelib chiqib boshqa qo'shni davlatlari ham bu ishni boshlashdi.
Endi mana biz o'tgan yili boshlagan bo'lsak, bu yil ham mana boshlashdi, chunki bu jarayon doimiy davom etadigan jarayon. Va bizda bugungi kunda bunga tegishli bo'lgan mana paxta ishiga oid bo'ladimi yoki boshqa bir faoliyatga oid bo'lgan fondlarimiz bor. Kelib bemalol ochiq turdagi fondlarimizdan bizning tadqiqotchilarimiz foydalanishlari mumkin, imkoniyat bor. Ruxsatnomani ham bemalol onlayn ravishda olishlari mumkin va mana shu milliy arxivlarimizda asosan bu hujjatlar saqlanadi. Ushbu hujjatlardan bemalol o'quv zalda foydalanib ushbu hujjatlar bilan tanishishlari mumkin. Rahmat. Endi Ulug'bek aka juda to'g'ri haqiqatan masalan ko'tardingiz, chunki o'zimizning hayotimiz bilan bog'liq yoki mamlakatimizning hayoti bilan bog'liq qaysidir bir hujjat, qaysidir bir qog'ozga bir ozgina e'tiborsizlik bilan qarasak, ertaga uni topa olmay qolishimiz mumkin-da. Mana shunday bir jarayonlarga agar haqiqatdan shu arxivga o'z vaqtida fuqarolarimiz topshirsa uni yoki bo'lmasa shu arxivda shu materiallarimiz saqlansa, ertaga albatta u tarixdan bizga so'zlaydi. Endi Arvajon, siz mana o'z arxiv agentligi matbuot xizmati rahbari sifatida so'nggi paytlarda mana shu o'z arxiv agentligi haqida juda ko'plab ommaviy axborot vositalarida ma'lumotlar berib borilyapti, shaffoflikni ta'minlash, press turlar, brifinglar, matbuot anjumanlari o'tkazilyapti. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad mana shu o'z arxiv agentligi faoliyati to'g'risida keng jamoatchilikka batafsil ma'lumot berish. Endi sizni matbuot xizmatini faoliyat to'g'risida ham bir ma'lumot berib o'tsak, shu paytgacha nima ishlar qilindi-yu va bundan keyingi rejalaringiz qanday? Abdurafaqa, rahmat savol uchun. Darhaqiqat e'tirof uchun ham rahmat. Umumiy raqamlarga agar to'xtaladigan bo'lsak, ommaviy matbuot tadbirlarimiz soni 2022 yilni o'tgan davrda, demak, 10 ta matbuot anjumani, 9 ta brifing, 2 ta press tur o'tkazildi va O'z arxiv agentligi direktorini 9 ta intervyusi tashkil etilgan. Bu matbuot anjumanlarimiz nafaqat Toshkentda, balki hududlarda ham tashkil etildi. Brifinglarimiz ham xuddi shunday. Biz harakat qildik, arxiv ishi hududiy boshqarma boshliqlarini ham hududlarda aholi oldida, jamoatchilik oldida hisobot berishlarini tashkil etish, bilasiz, Vazirlar Mahkamasi 944 sonli qaroriga muvofiq elektron hisobotlar yo'lga qo'yilmoqda va kundalik ravishda, demak, O'z arxiv agentligining rasmiy veb-sayti, ijtimoiy tarmoqdagi rasmiy sahifalari orqali ma'lumotlar berib borilyapti. Jumladan bu ma'lumotlarimiz, demak, turli shakllarda, misol uchun savol-javob, ya'ni sizni qiziqtirgan savolingizga javob tarzida video shaklida bo'ladimi? Demak, infografik shaklida nafaqat bu yerda hisobotlar, balki amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar, talablar, me'yorlarni ham keng jamoatchilikka va sohaga qiziqqanlarga infografik shaklda tashkil etilyapti, taqdim etilishi va biz o'tgan yildan boshlagan bir loyihamiz davom etyapti. Bu ko'p yil shu O'zbekistonda faoliyat ko'rsatgan atoqli madaniyat, fan, ta'lim soha xodimlarini, kino san'at sohasi xodimlarini og'zaki tarix sifatida yozib borilyapti. Bu O'zbekiston kino fotofoni hujjatlari milliy arxiv saqloviga birinchi navbatda saqlanadi. Kelgusi avlodga mana shu insonlarni o'zini so'zidan, ya'ni o'z tilidan yozib olinayotgan tarix sifatida va albatta o'sha arxivlarimizni hozir siz aytganingizdek, demak, umumiy respublikada 226 ta arxiv faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsa, avvalgi kundagi holati bundan ayanchli edi. Va o'sha so'nggi yillarda yangi binolar bilan ta'minlanishi, yangi moddiy texnika bazasini tayyorlanishi ham o'z-o'zidan bo'lgan emas va buni ham solishtirma sifatida arxivlarimiz kecha va bugun rukuni tashkil etilmoqda. Arxivchilarimizni imijini oshirish maqsadida, ya'ni arxivchi bu nafaqat hozirgi bizni, deylik, ba'zi birlarimizni dunyoqarashimiz bo'yicha shakllanib qolgan faqatgina qog'oz hujjatlarni saqlaydigan xodimlar yo'q. Bu ko'proq informatsion texnologiyalar bilan ishlaydigan xodimlar, ya'ni axborot texnologiyalari bilan ishlaydigan va bugungi hukmda qaysidir ma'noda elektron arxivni shakllantirayotgan, hujjatlarimizni raqamlashtirib, raqamli xizmatlar ko'rsatayotgan zamonaviy xodimlar va bularni o'sha ishlarini ko'rsatib berish orqali jamiyatda albatta bu kasbni, bu demak faoliyatni ham o'ziga xos munosib o'rnini ko'rsatib berish va shu kabi, demak, kundalik ravishda o'sha aholi uchun
jamoatchilik uchun qiziqarli bo'lgan foto materiallar, video materiallar, matnli axborotlar taqdim etib borilmoqda va biz istar edik agar shu bizda ijtimoiy tarmoqda kuzatib turayotgan kuzatuvchilarimiz bo'ladigan bo'lsa, ular yana ham o'zlarining takliflarini berishsa, biz har doim takomillashishga tayyormiz. Hali qilayotgan ishlarimiz bu juda ham oz deb o'ylaymiz. Bu borada yana ham ko'plab ishlarni qilish, yana ham yorqin va ko'pchilikka qiziqarli bo'lgan va biz mana ijtimoiy tarmoqlarda bilasiz, statistika joyi bor, kuzatuvchilar nafaqat O'zbekistondan, balki xorijdan, uzoq xorijdan ham bizning kuzatuvchilar foizi juda ham katta ekanligi bizni quvontiradi va bu ham albatta O'zbekiston tarixini, O'zbekistonning o'tmishini va bugunini ko'rsatib berishda o'ziga xos hissasini qo'shadi. Rahmat. Endi jurnalistlarimizga savollar bo'lsa, savollarga o'tamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Markaz Jurnal Telegram kanalida Lobar Mirza. Hozirgi kunda Umman al-Asqo majmuasidan sizlarga taqdim etilgan o'sha noyob asarlar, At-Termiziy, o'sha hikoyalar haqida ham ma'lum qildi. Yaqinda Islom sivilizatsiyasi markazi bilan bu haqda muhokama bo'lib o'tdi. Albatta, juda ham bundan xursandmiz. Meni yana bitta savol qiziqtiradiki, aynan o'sha nodir asarlarni biz qayerdan o'qisak bo'ladi yoki ijtimoiy tarmoqlar orqali qanaqadir kirib nimadir o'zimiz uchun ana shu ilmlarni o'rganish uchun o'zimizga qanaqadir foydasi bormi? Va ikkinchi savolim, masalan, o'sha kino san'ati haqida ham ko'proq jurnalistlarimiz, masalan, o'sha o'zlar diplom o'sha himoya paytlarida juda ham kerakli bo'lgan ma'lumotlar olish kerak bo'ladi-da. Masalan, kirish o'tga sal azgina muammo tug'dirishi mumkin, lekin uni elektron orqali ham topsa bo'ladimi? Shu haqda ma'lumot berib o'tsangiz. Katta rahmat. Demak, birinchi savolingizga to'xtaladigan bo'lsak, albatta, hozir biz Al-Ahzo majmuasidan olib kelgan hujjatlarimizni Islom sivilizatsiyasi markaziga ham taqdim etganmiz va o'zimizni milliy arxivlarimizga ham berganmiz. Ya'ni O'zbekiston milliy arxiviga ham berdik. Bu mana o'tgan hafta amalga oshdi. Biz buni hozir mana saqlovga olish va uni fondlashtirish jarayoni os ketyapti. Fuqarolarimiz bemalol arxivga tashrif buyurib, ushbu nusxalarni olishlari mumkin. Endi uni onlayn ravishda foydalanishga keladigan bo'lsak, albatta, bu ham mavjud imkoniyat. Ya'ni biz bu xizmat turini albatta ishga tushiramiz. Ya'ni o'zingiz xohlagan bir hujjatni elektron nusxasini olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bugungi kunda bu xizmat turimiz bor. Hozir texnik ishlari ketmoqda va yaqin kelajakda, ya'ni fuqarolarimiz onlayn ravishda ham mana shu hujjatlarni elektron nusxalaridan foydalanishlari mumkin bo'ladi. Lekin ungacha bemalol fuqarolarimiz arxivga, bu hech qanday cheklovlar yo'q bu hujjatlarga, ochiq turdagi hujjatlar hisoblanadi. Bemalol tashrif buyurib arxivda ular bilan tanishishlari mumkin. Xohlasa o'zlariga uni raqamli ko'rinishdagi nusxasini ham o'zlari bilan saqlab olib ketishlari mumkin. Aynan mustaqil tadqiqotchilarga qanaqa tavsiyalar beriladi? Mustaqil tadqiqotchilar ham xuddi shu saraga kiradi. Ya'ni mustaqil tadqiqotchilar biz aytganimizdek, arxivga agar tashrif buyuradigan bo'lishadigan bo'lsa, uni mana avvallari arxivga birinchi kelib ariza yozib, turli xil o'sha byurokratiyalar bor edi. 3 kun ichida ko'rib chiqilardi, uni keyin kutilardi. Hozir unday emas. Ya'ni ular o'sha yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali yoki bo'lmasa o'zlariga yaqin bo'lgan o'sha davlat xizmatlari markazi orqali o'sha o'zlari xohlagan arxivga buyurtma berishadi, ya'ni ruxsatnomaga 1-2 kun ichida ushbu ruxsatnomani qabul qilishadi. Elektron ravishda bo'ladi va o'zlariga qulay bo'lgan vaqtda, ya'ni o'sha 9 dan 6 gacha arxivga tashrif buyurib, o'quv zalida o'tirib bemalol xohlagan o'sha fondlaridan foydalanib, xolisa o'sha o'zlari qiziqtirgan hujjatni raqamli nusxasi agar kerak deydigan bo'lsa, ularga ham ushbu nusxa taqdim etiladi. O'zlari bilan olib ketishlari ham mumkin bo'ladi. Bunday xizmat turlarimiz ham bor. Bu birinchi savolingizga javob. Ikkinchi savolingizga esa albatta bu diplom yozayotgan talabalarimiz yoki bo'lmasa ilmiy ish qilayotgan fuqarolarimiz juda ham ko'p tashrif buyurishadi. Ularga biz albatta imkoniyat doimiy ravishda beramiz. Ya'ni ular ko'proq hujjatlarga agarda o'sha so'rovlarni amalga oshirishadi, biz ularga o'sha hozir yuqorida aytib o'tganimdek, ko'proq ular arxivni o'ziga kelib, ushbu hujjatlardan tanishga harakat qilishadi. Ya'ni so'rovi shundan ko'p, ya'ni onlayn ravishda emas, ya'ni ko'proq tadqiqotchilarimiz o'sha yig'ma jildlar bilan ishlash, fondlar bilan ishlashni xohlashadi. Shuning uchun biz arxivlarimizdagi ko'p o'sha o'quv zallarimizni harakat qilamiz, kattalashtirishga, joy sonini oshirishga doimiy ravishda biz harakat qilamiz, chunki talab juda ham katta. Endi ochiq fondlardan ularda so'rovlar bo'lsa, biz hech qanday cheklovlar qo'ymaymiz, hech qanday cheklov yo'q. Ochiq fondmi? Demak, biz o'sha mavzu bo'yicha shuni bizga
o'sha fuqarolarimizga taqdim etamiz. Hech qanday cheklov yo'q. Lekin maxfiy tusdagi fondlarimiz ham bor. Aynan ularga esa albatta uning uchun o'sha tegishli ruxsatnoma talab etiladi. Lekin mana o'tgan galdagi matbuot anjumanida ham aytib o'tdik. Biz mana mart aprel oyida ya'ni o'sha aprel oyining boshlarida biz bir nechta yana fondni, ya'ni maxfiy tusdagi fondimizni maxfiylikdan chiqardik. Ya'ni o'sha ochiq turdagi fondga o'tkazdik. Bu jarayon to'xtamaydi, ya'ni davom etadi. Mana hozir yana bir shunday fondlarni biz tayyorlayapmiz. Bu yil yana biz bu jarayonni amalga oshiramiz. Ya'ni tadqiqotchilarimiz hech qanday o'sha cheklovga uchramaydilar. O'zlari xohlagan o'sha mavzu bo'yicha keladigan bo'lsa, biz ularga taqdim etamiz. Lekin bu degani ham ya'ni bu cheklov bor bularga deya olmaymiz. Ba'zi tadqiqotchilarimiz hattoki o'sha maxsus ruxsatnomani olib ham kelishadi. Ularga biz alohida sharoit yaratib beramiz va o'sha hujjatlarni ham taqdim etamiz. Rahmat. Endi savollarga o'taylik. Marhamat. O'zbekiston 24 radio kanali muharriri Durdona Madiyevaman. Mana boya aytib o'tdingiz, aynan Qozog'istonda o'tkazilgan xalqaro anjumandan keyin navbat, demak, O'zbekiston aynan Samarqand shahrida o'tkazilayotgan anjuman haqida va bu aynan nima uchun Samarqand tanlangani va u yerdagi, demak, arxivning o'ziga xos bir ahamiyati bormi? Toshkentda o'tkazilmasligining sababini so'rayapman va ikkinchisi, mana elektronlashtirish haqida biz oldingi safar so'raganimizda muammo bor. Bu aynan misol uchun katta hajmdagi hujjatlarni elektronlashtirish misol uchun Fanlar Akademiyasining Sharqshunoslik instituti bilan hamkorlikda yo'lga qo'yganmiz va shu orqali uni elektronlashtirishga erishyapmiz deyilyapti va shu kabi sizga yordam qo'lini cho'zayotgan yana qanday tashkilotlar bor? Rahmat. Rahmat. Birinchi savolga keladigan bo'lsak, nega aynan Samarqand? To'g'ri. Bugungi kunda o'zingiz bilasiz, juda ham ko'p tadbirlarimiz, ya'ni arxiv sohasidagi amalga oshirilayotgan xalqaro tadbirlarimiz faqatgina o'sha bizdagi hududlarda bo'lmoqda. Nega? Chunki bu xalqaro miqyosdagi qiziqishga ham bor. Ya'ni xabaringiz bor, bizdagi arxivlardagi, ya'ni hududdagi arxivlarimiz soni juda ham ko'p. Mana bundan oldingi o'sha 2019 yildagi arxiv tizimining 100 yilligi ham Surxondaryo viloyatida bo'lgan. U yerda ham xalqaro miqyosdagi anjumanlarimiz bo'lgan, konferensiyalar bo'lgan va hokazo. U yerdagi arxivlarni moddiy texnika bazasini ham biz bemalol ko'rsata olganmiz. Va xuddi shuningdek Samarqand viloyatida ham xuddi shunday jarayonlar ketmoqda. Bugungi kunda mana hattoki tuman darajasidagi arxivlarimizda hozir aynan Samarqand tumanidagi mana agar o'sha boshqa bir tumanlarda yoki o'sha chekka hududlardagi arxivlarimizda o'sha hattoki stelajlari ham mobil stelajlarga o'zgartirilib, shunday jarayonlarga jarayonlar ketmoqda. Va biz mana shu Samarqandda o'tkaziladigan shu navbatdagi yig'ilishimizda ham aynan mana shu imkoniyatlar bilan ularni tanishtirish va bulardan tashqari bizdagi Samarqandni bilasiz, noyob bo'lgan hujjatlarimiz ham mavjud. Juda ham o'ta noyob hujjatlarimiz bor. Ular bilan ham tanishtirish, u yerga bo'lgan qiziqishni orttirish maqsadida ham bu kengashni shu yerda o'tkazish, ya'ni bir ovozdan qabul qilindi. Bu nafaqat bizning taklifimiz, balki bu boshqa o'sha a'zo davlatlardagi, boshqa o'sha xorijiy davlatlarning ham iltimosi va o'sha o'zini o'sha taklifi bo'ldi. Shundan kelib chiqqan holda bu tanlandi. Va ikkinchi savolingizga keladigan bo'lsak, to'g'ri raqamlashtirish jarayon juda ham to'g'ri ta'kidladingiz, bu jarayon juda ham katta jarayon. Bu ya'ni raqamlashtirish deganda biz hujjatni faqatgina skaner nusxasini olib saqlab qo'yish emas. U yerdagi o'sha tasnifi deymiz, tasnifini yozish, u yerdagi annotatsiyasini yozish jarayonlari ham o'z ichiga oladi raqamlashtirishda. Ya'ni uni skaner qilingandan keyin boshqa bir guruh xodimlarimiz ushbu hujjatni o'qib chiqib, bu hujjat nima haqidaligi, masalan, xat bo'ladigan bo'lsa, bu xat kim tomonidan yozilgani, kimga yozilganligi, mazmuni haqidagi ma'lumotlar kiritiladi tizimga. Bu jarayon juda ham katta vaqt talab etiladigan jarayon. O'shaning uchun biz bu, ya'ni nusxalash, nusxa ko'chirish jarayonida, raqamlashtirish jarayonida ko'proq mana hozir O'zbekiston Milliy kutubxonasi bilan biz hamkorlik o'rnatganmiz. Mana shu kutubxona tomonidan ham bizga ancha juda ham katta yordam berilmoqda. Ya'ni ba'zi o'sha o'ta noyob va hajmi katta bo'lgan yoki bo'lmasa mana vaqf fondimizga tegishli bo'lgan juda ham ko'p hujjatlarimiz bor. Mana shu hujjatlarning elektron nusxasini yaratishda ham mana shu kutubxonaning yordami juda ham katta bo'lgan. Rahmat. Yana savollar bormi? Marhamat. Aynan sizlarni tashkilotlarda qanaqadir press turlar o'tkazish maqsadi niyatingiz bormi? Chunki bizaga ko'proq telefon qilganlarda, masalan, o'sha brifing bo'layotgan paytlarda yoki matbuot anjumani paytida so'rab ko'ringchi yoki press turlar bo'larmikan degan savollar ko'p kelib tushadi-da, shunga ham to'xtalib o'tsangiz.
Albatta, press turlar bizda har yili o'tkaziladi. Chunki biz doimiy mana har yarim yilda biz o'zimizni o'sha media reja deymiz, o'sha rejamiz har doim tasdiqlanadi va u yerda albatta press turni qo'yganmiz. Va bu yil ham albatta rejalashtirganmiz. Press tur hozir endi mana birinchi press turimiz agar esingizda bo'lsa, bu Toshkent shahrida bo'lgan bo'lsa, endi biz ko'proq o'sha hududlarda o'tkazmoqdamiz. Lekin chunki o'sha hududlardagi imkoniyatlarni, hududlardagi o'sha kerak bo'lsa muammolarni ham, kerak bo'lsa amalga oshirilayotgan islohotlarni ham ko'rsatish uchun amalga oshiriladi. Mana hozir o'sha vakilimiz ham aytib o'tadilar, o'sha press turlarimiz bo'yicha batafsil ma'lumotlarni albatta qolgan bizni o'sha jurnalistlarimiz, blogerlarimiz, ommaviy axborot vosita xodimlarimiz ham bu press turda bemalol qatnashishlari mumkin. Bu ochiq va bizdagi jarayonlarni, bizdagi muammolarni, bizdagi o'sha islohotlar bilan tanish imkoniyatiga egalar. Rahmat. Bobur opa savol uchun press turlarimiz sizga aytgandek bu yarim yillikda ikkita o'tkazilgan bo'lsa, keyingi yarim yillikda birinchisi sentyabr oyiga rejalashtirilyapti, Xorazmga rejalashtirilyapti. Sentyabr oyini 3-10 kunligiga bo'ladi. Qo'shimcha ravishda kanallarimizda e'lon qilamiz. Istagi boruvchilarni istagi bildiradiganlar bo'lsa, marhamat axborot xizmatiga murojaat qilsalar, bitta ularni o'sha press turda ishtirok etishlari bo'yicha choralarni ko'ramiz. Rahmat. Bormi savollar yana? Ulug'bek aka, mana davlat organlari bilan bevosita O'z arxiv agentligini hamkorligi natijasida mana shu arxiv materiallarini boyitish, saqlash ishlari amalga oshiriladi. Bugungi kunda mana shu davlat idoralari bilan sizlarning o'rtangizdagi hamkorlik bu borada bir qandaydir muammolar, yutuqlar to'g'risida bir to'xtalib o'ting. Albatta, biz arxivdagi umuman olganda fondlar, hujjatlar bu davlat organlaridan, tashkilotlardan, nafaqat davlat, balki xususiy tashkilotlardan ham u yerdagi hujjatlarni qabul qilish bilan boyiydi va jamlanadi. Va bizning arxivlarimizning jamlash manbasi ham mana shu tashkilotlar hisoblanadi. Biz xolimizmi, xohlamaymizmi, bu tashkilotlar bilan biz doimiy hamkorlikni amalga oshiramiz. Hamkorligimiz nimadan iborat? Birinchi navbatda albatta biz ushbu tashkilotlarga arxiv ishi, ish yuritish sohasi bo'yicha normativ huquqiy hujjatlar borasida tushuntirish ishlarini amalga oshiramiz. Shuningdek, yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak, mana agentlik huzurida malaka oshirish markazi bor. Bu malaka oshirish markazi arxiv ishi va ish yuritish yo'nalishi bo'yicha o'sha tashkilotlardagi arxivchi bo'ladimi, ish yurituvchi xodimlar bo'ladimi, ularning o'sha malakasini oshirish bilan shug'ullanishadi va bizning o'sha hamkorligimizdagi yana bir element ham shu bo'ladi. Ya'ni u yerdagi o'sha xodimlarning malakasini oshirib boramiz. Va bulardan tashqari biz ularga metodik yordam ham beramiz. Ya'ni bizdagi arxivlarda har bitta tashkilot uchun alohida o'sha mas'ullar belgilangan. Mana shu mas'ullar ushbu tashkilotga tashrif buyurib, u yerdagi o'sha idoraviy arxiv mavjud bo'ladigan bo'lsa, qanday tartibda saqlanishi, qanday o'sha talabga javob berishi haqida tushuntirish ishlarini amalga oshirishadi. Mana shu ishlar amalga oshirilgandan keyin bu o'sha birlamchi o'rganish deymiz buni, birlamchi o'rganish tugagandan so'ng bizga keyin davlat nazoratini amalga oshiramiz. Agarda birlamchi o'rganish o'sha birlamchi tushuntirish ishlaridan yaxshi o'tgan o'sha amalga oshirgan o'sha arxivchilar tomonidan berilgan tavsiyalarni o'z muddatida bajargan tashkilotlarimiz davlat nazoratidan juda ham yaxshi o'tishadi. Lekin afsuski, mana buni muammo sifatida ham aytishimiz mumkin, ba'zi tashkilotlarimiz arxiv ishiga umuman ko'z yumib qo'yganlar ham bor. Bu muammodan biz chetga ola olmaymiz. Biz mana 2019-yildagi o'sha qabul qilingan qarordan keyin bu juda ham yaxshi bo'ldi. Ya'ni bu qo'shni davlatlar mana xaliga aniqi, qo'shni davlatlarimizga ham yoqqan tendensiya bo'ldi. Ya'ni endilikda biz hozir o'sha birlamchi o'rganishdan keyin o'sha bee'tibor bo'lgan tashkilotlarni biz ma'muriy javobgarlikka ham tortish bo'yicha ishlarni boshlaganmiz. Mana to'g'ri, hozirda tashkilotlarimiz hududlardagi o'sha vazirliklarimiz yaxshi qarashyapti. Hozir davlat nazoratini amalga oshirganimizdan keyin, chunki bu yerda ham javobgarligi ham bor. Lekin afsuski oraligida chiqib turibdi. Bu bo'yicha biz doimiy kurashamiz, chunki bu milliy boyligimiz, xohlaymizmi, xohlamaymizmi, u doimiy tusdagi har bir tashkilotda saqlanayotgan hujjat bu, demak, davlatning mulki hisoblanadi. Davlatning mulki bu yaxshi, ya'ni arxivga topshirilayotganda butun o'sha 100 ta hujjat bo'ladigan bo'lsa, o'sha 100 ta hujjat davlat saqloviga kelib tushishi kerak.
Yana 75 yil saqlanadigan hujjatlar ba'zi tashkilotlar yana muammo, o'sha doimiy bo'lmagan hujjatlarga be'tiborlik ham bo'ladi. Bu faqat tashkilotlarda, hattoki arxivlarimizda ham bo'lib qoladi. Bu bizda faqatgina arxivlarni, ya'ni tashkilotlarni o'rganamiz, davlat nazoratini amalga oshiramiz deb emas, balki biz o'sha o'zimizni arxivlarimizda ham davlat nazoratini amalga oshiramiz. Va bu borada ham bu nimaga kerak? Ya'ni o'sha mas'uliyatni oshirish uchun ham bu jarayonlar kerak bo'ladi. Bizning bu hamkorligimiz doimiy ravishda bo'ladi, hech qachon to'xtamaymiz va tashkilotlarda ham qanday savollar bo'ladigan bo'lsa, marhamat bemalol mana agentlikka ham murojaat qilishlari mumkin yoki mana har birta arxivga mas'ul belgilaganmiz, ushbu mas'ullarga ham bemalol aytishlari mumkin, nima muammo bo'ladigan bo'lsa. Ulug'bek aka, bugungi matbuot anjumanimizga deyarli xulosani ham o'zingiz qildingiz va o'ylaymizki, mana shu matbuot anjumanimizda va bugungi belgilangan mavzu yuzasidan teletomoshabinlarimizga, ommaviy axborot vositalari xodimlariga o'z arxiv agentligi faoliyati to'g'risida to'liq ma'lumotlarni berdik va Anvarjon, jurnalistlarimizda qolgan savollar bo'lsa, albatta matbuot xizmatining hamisha eshiklari sizlar ochiq. O'ylaymizki, yana agar davomli agar savollar bo'lsa, savollarga javob berishda davom etamiz. Muhtaram yurtdoshlar, eslatib o'tamiz, bugungi matbuot anjumanimiz Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi loyihasi asosida Milliy matbuot markazi hamda UzReport telekanallari hamkorligida jonli to'g'ridan-to'g'ri yana efirga uzatildi. Shuning bilan biz bugungi matbuot anjumanimizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Salomat bo'ling.